O'zbekcha falsafa. Ochilbek. O'zi yaxshimi? Ha, zo'rmisan? Rahmat. Alla bashang. Turishingni qara, avtobus kutib. Kim aytadi seni kattakon bir tashkilotda rahbari deb? Taginga mashina olmaysanmi? Uy joy qilmaysanmi? 4 kunlik rahbarlik davringda bosib tashlamaysanmi? Sen o'rningda bo'lsam bormi? Bir oydan keyin. Ochilbek. Alisan o'rta. Sog'laring yaxshimi? Alloh shukr, o'zing yaxshimisan? O'rta. Ishdan chopilibsan deb eshitdim. Hayni shunaqa bo'lib qoldi. Jo'ra. Siqilma, xo'p. Yo'q, hayni shukr. Shunaqa ekan. Yaxshi bo'lib ketadi. Ha. Zant qarab turingiz. Ish kishi bo'lsa, aytingman, yangi ish bo'lsa. Ya, bo'ldi, bo'ldi, o'rta, o'zing gapirsana. Hozir oldingan shoshdingmi? Bo'pti, rahmat. Yordam qilamiz, siqilma, xo'p. A? Voy, pismig'i.